بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün bazı mavzular doğrusu münasebet üçün şaşılınç ve işte canlı mülakat kılıçlıkını niyet kıldım. Şaşılınç degenim bazı hadiseler cereyan kılıyıptı. Şu hadiselerge avval aytken teşhislerimiz, avval aytken tespitlerimizni min afsuslar bulsun ki hayatta amalga aşiyetkerliğini ko'rib amalga oshmasin deb aytgan edik. Ehtiyot bo'lishlik ma'nosida ogohlantirgan edik. Biz musulmonlar taraf ekanligimizni doim e'lon qilib, musulmonlarni bizning gapimizga quloq soladigan dalil asosida gaplarga aqli ma'noda, ongli ravishda itoat qiladigan yaqin birodarlarimizni ogohlantirish ma'nosida aytgan edik. Afsuski, u ogohlantirishlikdan dars olmaydiganlar mavzuni yana burib, aylantirib, o'rgiltirib, o'zlari xohlagan kasalga, o'zlari xohlagan davoni qidirib ketishyapti. Shu o'rinda birinchi munosabatni bu Andijondagi marhamatdagi Hasan Tabib haqidagi mavzudan boshlasam, chunki bu mavzu aloqador bir-biriga. Nima uchun shu afirist bo'lgan, yolg'onchi bo'lgan tibbiy ma'noda umuman ma'lumoti yo'q, lekin odamlarning zaif tomonidan foydalanib, ularga kasalligingni davolayman degan yolg'on va'dalar bilan, ilmiy asosdan uzoq tushunchalar bilan ruhiyatiga ta'sir o'tkazib, ularni pulini shilayotgan yolg'onchi tabib oldiga nima uchun ko'p odamlar boradi? Mana shu savol har doim har bir insonni fikrida aylanadi. Nima uchun shu yolg'onchiligini bilib turib ham tabibni oldiga borishadi? Chunki insonda o'zining muammosiga yechim xohlaydi. Har bitta odamning ruhiyatida, zihniyatida uning muammosiga yechim bo'lishligini istaydi. Va yechimni o'zi xohlagan oson, qulay arzon iloji bo'lsa tekin yo'ldan qilishlikni maqsadida bo'ladi. Inson psixologiyasi bu. Inson ikki dona duoni o'qisa-da, osmondan oltin yog'ilsa-da boy bo'lib qolsa. Besh vaqt namoz o'qish, ibodat qilish, Alloh buyurgan narsalarni bir chekkaga qo'yib, bir duo bormi, boy bo'lib qolsam degan maqsadda shu psixologiya bilan yuradi. Kasal bo'lib qolgan doktorga borsa falon miqdorda mablag' ketadi. O'sha mablag'dan ko'ra Hasan tabibga boradi bu. Chunki Hasan tabibga 5000 so'm pul bersa, kallasiga qo'lini ishqalab tuzalding deb tashayapti. Misol uchun asal ich, 11 dona xandon pista yegin bo'ldi, arzon. Iloji bo'lsa shu arzon yo'l bilan qutulsa. Buni qiziq latifasi bor, latifasi bir jangda ham g'ozi ham shahid bo'lishni xohlaydi bu odamlar. Vaholanki ikkalasi bir-biriga zid narsa. Shahid odam g'ozi bo'la olmaydi, g'ozi odam shahid bo'lmaydi, ya'ni jangda ishtirok etgan odam g'ozi deyiladi, jangda vafot topgan odam shahid bo'ladi. Bu ikkalasini xohlaydi odamning ruhiyati, psixologiyasi shunaqa. Shuning uchun uni uyiga odamlar to'dalanib boraveradi. Navbat turadi. Pulini berishlik uchun navbat kutib o'tiradi. Bu psixologiya, tezda tuzalishlik uchun inson fikridagi, ruhiyatidagi reaksiya, tepki deydi buni. Boy bo'lish uchun, ma'lum hammamizga ma'lum, 1-2-3 yil bo'ldi, Ahmad Boy degan bir odam chiqdi. O'sha chiqqan paytida ham bizdan savol so'roq bo'lganda ogohlantirganmiz odamlarni. Voy bo'lmaydigan narsa, qanaqasiga sizdan 100 ming so'm olib 130 ming, 150 ming, 200 ming pul qilib beradi. Qanaqasiga? Yo'q, 200 ming qilib berar ekan degan ruhiy tepki, ya'ni reaksiya odamni boy bo'lishlikka undashlik navbat
bilan pul to'lashlikka majbur qildi odamlarni. Kassa qilib, bank qilib, uyiga bir tomonda pul to'lashlikka odamlar navbat turdi-ya. Nimaga? Tezda boy bo'lishlik psixologiyasi odamni tortib borgan. Va o'sha tezda boy bo'lishlikni ilmiy asoslarga ergashmasdan ko'ziga ko'ringan, o'zi xohlagan, mana shu yerda boy bo'laman degan tushuncha bilan odamlarni olib borgan Ahmad boyning oldiga. Bu tajriba dunyoni hamma joyda bor. Mana hozirgi shu 2 yil, 3 yil bo'lmasdan Turkiyada Tosun degan bir bola bor edi, yosh bola. Yuzini ko'rsangiz juda ma'sum, kulib turadigan bola. Shu Terim banki degan bir bank ochdi. O'sha borib o'yinga qo'shilasiz, qo'shilishingizga bitta tovuq beradi sizga. Tovuqni olgandan keyin har oyda 2 ta tovuq, 5 ta tovuq, 10 ta tovuq ko'payadi dedi. Uni ham xuddi shunaqa navbat bilan pul berishdi. Xuddi go'yo pul bermasak qop ketamiz degandek. Odamlar aldanishlikka moyil. Mana shunaqangi tushunchadagi ilmdan uzoq bo'lgan odamlar. Ilmiy asosi yo'q. Hasan tabibni tabobat deb nomlanayotgan qo'shtino ichidagi gapida ilmiy asosi yo'q, lekin odamlar o'shanda davo deb boryapti. Endi biroz jiddiyroq mavzu ilm ma'nosida, shar'iy nuqtai nazardan islom shariatining ilmiy asoslarida haq qayerda bo'lsa ergashaman degan tushunchadan xuddi Hasan tabibga borib davo mashatta degan tushunchadagi odamlar ham bor oramizda. Haq palonchida, pistonchida emas. Haqni biz tanlaymiz degan johillar jamoasi bor. Bir qancha muddat oldin o'sha musannif Adhamga o'xshagan toifalarni, ya'ni shunaqa bolalarni, musulmonlarni ichida ig'vo bilan, uni bunga, buni unga subliminal suhbatlar bilan qayrab, dushman qilib, dushman sifatida shakllantirayotganda qo'limga tushgan meni. Ogohlantirganman, noto'g'ri ish qilyapsizlar. Bu ogohlantirganimni oqibatida qilgan tuhmatlariga dalil keltira olmaganligi uchun bloklab qochishgan. Ya'ni shunaqa toifa odamlar, bunaqa, ya'ni tibbiyot ma'nosida Hasan tabibni haq deb boradigan ahmoq jamoa, ularni juda ahmoq ham deyishlik biroz to'g'ri kelmas, ilmdan uzoq jamoani ilmiy doirada ham shunaqa jamoasi bor. Ilm palonchida deydida, nima bo'lsa ham o'sha meni ustozim deb ergashib ketaveradi. Alloh subhanahu va taolo Isro surasida marhamat qiladi. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Ya'ni sanda bu ilm bo'lmagan narsaning ustida turma. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Quloq, ko'z va qalb barchasi so'raladigan, mas'ul qilinadigan a'zolar. Ko'zingiz, quloq va qalb ilm a'zolari. Ko'z bilan o'qiladi, quloq bilan eshitiladi, qalb bilan tushuniladi. Ilmning manbai, ilm o'rnashadigan joy qalb. O'sha qalbingizda ko'zingiz va quloqingiz eshitib ilmiy asos bilan isbotlamagan narsaning ustida turmang, deyapti Alloh taolo. Siz so'ralasiz, faloncha aytuvdi-ku, men ergashib ketuvdim-ki degan gap bilan qutulmaysiz. Ogohlantirdim, noto'g'ri, shularning qilayotgan ishi noto'g'ri. Rumol haqida, soqol haqida, diniy, shar'iy nuqtai nazardagi asoslarimiz haqida provokativ odamlarni iloji boricha bir-biriga qarshi qo'yadigan, buni ilm bilan, hikmat bilan, sekin astalik bilan hal qilishlikka urinayotgan katta jamoaga muxolif o'laroq 4-5 ta odamni qayrab chiqarishga uringanlarga ogohlantirdim men o'zim bilgan ma'noda. Nima deyshti? Musannif Adhamni sotdi deb tuhmat qildi. Kimlar? Shu ma'lum toifa. Ya'ni kasalligiga davoni Hasan tabibda qidirib yurgan ruhiyatdagi odamlar. Haqiqiy tibbiyotga uchragan, haqiqiy tibbiyotda seni davoying desangiz, yo'q, Hasan tabibni meni davoyim deydiganlar. Bir necha kun oldin bu Fazliddin Parpiyev Hafizahulloh bilan Nurulloh Muhammad Raufxon Hafizahullohning faoliyatlari, ya'ni ko'p savollar bo'lavergani oqibatida shu faoliyatlari to'g'risida o'zimdagi
shar'iy bilimning mezoni asosida fikrimni bildirdim. Biror marta haqorat qilganim yo'q. Fazliddinni hafizahulloh dedim. Alloh muhofaza qilsin qayerda bo'lsa ham. Bugungi kunda tushgan boshiga musibatga sherikman menam. Ya'ni musibatiga sherikman. Yonidaman. Agar unga zulm bo'ladigan bo'lsa, unga nohaqlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha tarafmanman. Hech qachon zolim taraf bo'lmayman. Lekin qilayotgan ishlarining shariat nuqtai nazaridan qaraganingizda shar'iy ilmga asoslanganmi degan savolga javob berishga haqqim bor meni. Qilayotgan ishlari shariat nuqtai nazaridan, aytayapman ben buni, shariat nuqtai nazaridan, bu Abror Muxtor Aliyning o'zi to'qib chiqargan gap emas. Ad-dararu la yuzalu bimislihi, zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketqazilmaydi. Bo'p turgan zararni muolajasini boshqa yo'ldan qilish kerak. Mashvarat bilan, maslahat bilan qilish kerak. Va amruhum shura baynahum. Bu ishlarning, shariat ishlarining maslahati musulmonlar orasida bo'lish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam va shawirhum fil amr dedi Alloh taolo. Payg'ambar vahiy olib turgan, Alloh bilan doimiy suratda aloqada bo'lib turgan zotga Alloh taolo sahobalar bilan mashvarat qiling dedi. Maslahat qiling dedi masala mavzuni. Islom bu din jamoaning musulmonlarning katta bir jamoasining dini. Xohlagan odam ko'chaga chiqib olib, xohlagan gapini gapirishga haqqi yo'q. Agar islom ma'lumoti, islom dunyo qarashidan qaraydigan bo'lsak. Tuhmat uyushtirishyapti. Endi o'sha aytgan gaplarimdan keyin afsuslar bo'lsinki, aytgan gapimning haqiqati chiqyapti. O'sha men aytgan zarar ro'yobga chiqyapti. Nima? Xo'p. O'shaning uchun musulmon jamiyat zararni oldini olishlikda peshvolarga ergashishligi kerak. Har bitta odam falon narsani men qilsam zararni oldini olyapman degan tushunchani o'rtaga tashlamasligi kerak. Chunki siz o'ylayotgan zarar, oldini olyapman degan zarar katta jamoaga zarar yetkazishi mumkin. Zarar katta jamoaga yetishi mumkin. Sizni tushunchangizda zararni oldini olganga o'xshashingiz mumkin, lekin unday emas. Aslida mashvarat bilan musulmonlarning peshvolarining maslahatlari bilan bunga o'xshagan jamoaga, butun boshli xalqqa tegishli mavzularda inson shaxsiy tashabbuslardan qochish kerak. Chunki shaxsiy tashabbuslar tarix mobaynida har doim alohida firqalarga sabab bo'lgan. Alohida jamoalar, firqalar, islom ummatiga zarar bergan xavorij toifasi bo'lsin, shiyalar bo'lsin, mu'tazilalar bo'lsin, bular shaxsiy tashabbusning achchiq samaralari bo'lgan. Yo'q deyishgan, itoat qilmaymiz, haq bizda deyishgan. Va mana shunga qaysarlik qilishgan. Biz turgan yo'l haq degan da'voni qilishgan. Bugun nima bo'lyapti? Bu birodarimizga oilasiga ko'rinishidan, zohiridan zararga o'xshagan narsalar kelyapti va ijtimoiy tarmoqlarda asosiy tuhmat toshlarini musulmonlarning ichidagi adovatni tarqatadigan o'sha troll profillar, kimligi noma'lum bo'lgan Abdurrohim Shoshiy profili va aniq vazifasi aniq bo'lgan o'zini qizini Skype bilan nikohlab, ma'lumotlarni olgandan keyin qizini ajratib olib, yana IŞİD toifalaridan kimgadir nikohlab, undan ham har xil ishlarni qilib yurgan Umma Abdulaziz profiliga o'xshagan odamlar mavzudan foydalanib tuhmatni otishga harakat qilishyapti. Sirojiddin Muhammad degan sharlatan. Men bu bolani ko'rishib qolsam, bu bola bilan o'g'il bolacha gaplash qanaqa bo'lishini ko'rsataman bu bolaga. Men buni telefon nomerlarini topishim kerak. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda tuhmat kampaniyalarining asosiy kalamushlari shular. Tuhmatni tarqataveradi, ifk, bo'xtonni tarqataveradi. "Voy, daliling bormi?" desangiz, ogohlantirdim deyapti. Oysha onamiz radhiyallohu anhoga xuddi shu ishni qilishgan. Oysha onamizni zinoda ayblashgan va bu gapni tarqatishga o'rgan, dalil yo'q.
bir oy payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni uyqularidan halovatni olib qo'yishgan. Osha onamizni mazalari qochib qolgan. Butun boshli katta oila payg'ambar alayhi salatu vasallamning pok oilalarining tashvishi boshdan oshib ketgan. Tuhmat bo'xton orqali. Bo'xton bu faqatgina Qur'oni Karim bitta odamga qaratilgan tuhmatni himoyasini qilgani yo'q. Subhanaka hada buhtanun azim dedi. O, bu bo'xton ulug' katta gunoh. Katta bu bo'xtonlardan dedi. Alloh pok bunday bo'xtonlarni isbotla olmasangiz subhanalloh bo'lgan zot ertaga hisobga tortadi. Mana shunaqangi mavzu, mana shunaqangi tashvish tarqatayotgan odamlarga farqi yo'q. O'sha munofiqlar tarqatgan edi bu tuhmatlarni, bo'xtonlarni va sahobalardan ham ba'zilari ikkita sabi minal ism. Ba'zi gunohdan ulardan olishgan edi. Nima uchun? Quloqlari eshitib, ko'zlari ko'rib, qalblari tushungan mavzuni ilmiy asosini surishtirmay bu ishga, ya'ni bu ishda asosiy aybdor man qilib ko'rsatishga urinyapti. Vaholanki meni maqsadim nima edi? Shu ishga bormaslik kerakligi uchun bu narsadan ogohlantirgan edim. Mana shunaqa natijalar tarixda bo'lganligi uchun tarixiy asosdan olib chiqib gapirgan edim. Bu mana shunaqa oqibatga olib boradi degan edim. Hozir bu Fazliddin birodarimizni o'ziga ham xitob iloji bo'lsa shuni yetkazish kerak u kishiga. Noto'g'ri fikrlar bilan noto'g'ri xulosa chiqarmang. Boshingizga kelgan ishlarga Alloh subhanahu va taolo ajr mukofot bersin. Ulkan ajr, chiroyli sabr bersin. Va bu vaziyat har bir musulmonning boshida o'ziga qadar iymoni qadar imtihonda bo'ladi. Lekin siz qo'shilib ularning gapidan havolanib Abdurahim Shoshiyga o'xshagan, bu rahim turdiga o'xshagan, mir rahmatga o'xshagan va undan tashqari ijtimoiy axborot vositalari orqasida sionizm tashkilotlaridan pul olayotgan BBC, Ozodlik, Amerika ovozi degan tashkilotlardan juda qattiq ehtiyot bo'ling. Mana buni mana sizga musulmonlik birodarlik nasihatim. Ular sizni qurbon qilib, qurbonligingiz ustidan siyosiy maqsad chiqaradigan odamlar. Siz musulmonlar uchun manfaat keltiradigan oilangiz, sizni islomiy muhitdagi oilangiz musulmonlar uchun qadimdan, eskidan manfaat keltirib kelayotgan oila. Siz bularning o'yinlariga uchmang. Menga qilayotgan tuhmatlariga agar ishonayotgan bo'lsangiz, bu hisob kitobi bor buni. Men musulmonman, iymonli insonman. Musulmonlarga zarar bo'ladigan ishlarga qo'l urishlik iymonning ziddi deb bilaman. Nima ish qilayotgan bo'lsam, musulmonlarning manfaati shunda degan ijtihod bilan ish qilyapman. Mening gaplarimni endi yana kesishni boshlaydi Abdurahim Shoshiy degan xoin. U shar'iy jarh va ta'dil ilmida, ya'ni hadis ilmi, rijollar ilmida jarh va ta'dil kriteriylariga ko'ra gapi alinmaydigan profil. Nimaga? Men dahriylarga qarshi gapirgan gapimni kesib, buni musulmonlarga qarshi gapirdi qilib montaj qilib, shu montajni tarqatgan odam. Bunga javob so'raganimizda javob yo'q. 3-4 kun oldin bir odam juda og'ir haqoratlar bilan meni messenjerimga yozibdi. O'rganib qolganmiz. Haqoratlar, o'ldiramiz seni, undoq qilamiz, mundoq qilamiz gaplar ko'p. Lekin bunisi boshqacharoq. Profilda bor odam, kimligi ma'lum. U o'sha Abdurahim Shoshiyni kesib olgan, meni gapimni yarmini kesib qo'yib turib, Parpiyevga nisbatan adovatli qilib ko'rsatishga uringan profilidan ta'sirlanib, menga haqorat qilib yozgan. Kimonga yozdim, surishtirib suhbatni hammasini eshitdingmi? Menga kerak emas eshitish, u menga kifoya qiladi deyapti. Ha, senga o'xshagan odamlar kerak. Abdurahim Shoshiylarga. Ular shunaqangi senga o'xshagan odamlarni aldab musulmonlarni urushtirish uchun harakat qilyapti. Eshit boshidan. Ozgina suhbatdan keyin sansirab turgan odam telefon qildi menga, telefonlarimni berdim. Sansirab turgan odam sizlar uzr so'rab, kechirim so'radi. O bolaning nomini aytmayman.
kelsam ko'rishaman siz bilan dedi. Kutib turibman, ko'rishib, yuzma yuz gaplashib, asl haqiqat nimada ekanligini isbotlab bera olaman. Ya'ni aytayotgan gapim, gaplarim kimningdir zakazi, kimningdir buyrug'i emas. Men bu jonli muloqotga faxr ma'nosida emas, o'zbek segmenti, musulmonlar doirasida ilk qadam qo'ygan odamman. Kimningdir buyrug'i bilan, kimningdir iltimosi bilan qilgan ishim emas bu. Albatta ulamolarni, ahli ilmlarning tavsiyasi, maslahati bilan qilingan ish. Lekin bu fikrni tarqatayotganlarning zihniyati shu. Hasan tabibga borib, davo shunda deydigan zihniyatdagi odamlar bular. Tezda boy bo'lib ketaman deb Ahmad boyga pulini olib berib, bir oydan keyin 200 barobar pul olaman degan tushunchadagi odamlar shu Sirojiddinga o'xshaganlar. Avvaldan bilamiz-ku bularni. Fahriddin Fazliddin Parpiyev, siz o'zingizga munosib ilmiy saviyadagi muomalangizni qiling. Har xil ishoralar bilan, har xil gaplar bilan shuni gapidan ta'sirlanib shu ish bo'ldi degan savodsizlarning gapini tarqatmang. Ochiq insonman men. Meni siz ishlagan, siz salomalik qilib yurgan odamlarning hammasi juda yaxshi biladi meni. Siz ham yaxshi bilasiz kimligimni. U sizni gijgijlayotgan turli xil odamlarning tushunchalarini siz ergashib ketmang. Siz ularni ergashtirishingiz kerak. Ziyoli insonsiz, ilm o'qigan odamsiz. Shariatni bilasiz. Alloh subhanahu va taoloning oyatlari, Rasulullohning sallallohu alayhi va sallam hadislari va undan kelib chiqqan salaf ulamolarining tushunchalarini ko'rgan insonsiz. Shunga ergashasizmi? Abdurrahim Shoshiyga ergashasizmi? O'shani gapmi sizga? Sirojiddin Muhammadga ergashasizmi? Ona suti og'izdan ketmagan bolalar. Shularmi ummatning tashvishidagi odamlar? Ummatni ichidagi men haqparvarman deb eng katta zarar berayotgan odamlar shular aslida. Shuning uchun bo'lgan hodisa, bo'layotgan voqealarda munosabat bildirib qo'yayin. Men aytgan gapdan keyin tushunchalar bo'lgan hodisalarni tahlilini qilgan edim bir hafta, ikki hafta oldin. O'sha tahlillarimda ogohlantirgan narsalarim yuzaga chiqyapti. Bu bir insonni basirati bo'lgan hodisalarga qarab keyingi hodisalarni musulmonlarni ogohlantirish uchun aytgan gapi ba'zi fikriy dunyo qarashi yetmagan odamlarning nazdida kimningdir zakazi bo'lib ko'rinishi mumkin. Dostonbek Ergashev menga aytibdilar shekilli, domla kim gapirib chiqsa, o'shanga qarshi gapirar ekansiz, qanaqa odamsiz deyapsiz. Bu sizning tushunchangiz. Kim gapirib chiqsa, unga qarshi gapiraman emas. Menga qarshi gapirgan paytlarda bu gaplarni gapirmagansiz siz. Men mendan so'ralgan mavzularda qilingan ishlarga shar'iy nuqtai nazardan nima deysiz degan savolga javob o'laroq gapirganman u gaplarni. Hozir ham aytaman, noto'g'ri qilingan ishlar edi. Musulmonlar uchun manfaat bergan ish emas edi. Ish, kalima ichidagi jumlalar to'g'ri gaplar. Lekin undan foyda, manfaatlar uchun bir manfaatli foyda chiqmagan ishlar edi. Va bunga bu hodisaning orqasiga ergashishlik bilan faqat va faqat islohotlarga zarar yetkaziladi xolos. Shularni bildirib qo'yay dedim. Umumiy xulosalar shu. Hasan tabibga borib davo mana shunda deb qo'lida 5000 ming so'm pulni ushlab olib yolg'onchiga o'zini ishonishlikka majbur qilayotgan zihniyatdagi odamlar ijtimoiy tarmoqlarda ham haq gapni og'irligini, haqqa ergashishlikning bir qancha sabr talab qilishligini zimmasiga bo'yniga ololmasdan o'zi xohlagan odamlarni bu haq, mana shunga ergashamiz, qolganlarni bu sotqin, xoin deb nomlash xuddi bir xil zihniyatdagi odamlar. Shaxsan menga qilingan tuhmat mezonlariga javob talab qilaman. Sirojiddin Muhammadga yozdim. Erkak
gaplashadigan bo'lsang telefonimni tashlab qo'ydim dedim. Yo, qila olmaydi, qo'rqadi, chunki aytayotgan gapining tuhmatligini bundan keyin biladi, ya'ni Oysha onamizga tuhmat qilgan munofiqlarni ichidagi odamlarni bir faoliyati bu. Tuhmatni qilaveradi, tuhmatni qilaveradi. Oqibatda bilmagan, tanimagan, kecha misol keltirganimdek, haqorat qilib o'zicha har turli ishni qilishlikka urinadi. Ba'zilar qilib ham qo'yadi. 90-91 yillarda rahmatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni Qur'on sotdi. Tillikda tuhmat qilishgan. 1 milliondan oshiq Qur'on kelgan vaqf sifatida u vaqfni sotdi deb tuhmat qilishgan. Hazrat shaxsan muborak yuzma-yuz ko'rishib og'izlaridan eshitgan gapim, o'zlari Qur'onni 150 so'mdan sotayotgan odamlar shu tuhmatni tarqatishgan deganlar. Hazrat 50 so'mdan sotib, 50 so'mlik Qur'onning pulini vaqfga ishlatishlik uchun ruxsat so'rab qilganlar. Nurullo Muhammad Raufxon domlamizdan so'ranglar xohlasanglar. Hozir ham hazratni bunday tuhmat bilan tuhmat qilayotganlar bor. Tuhmatni qilib qo'yishaveradi, isbot talab qilsangiz yo'q. Qilishgan shu ishni. Faqat o'zini qarindoshlarini olib kelib pulli joylarga o'rnatib qo'ydi degan tuhmatlarni qilishgan. Dalil so'rasangiz, isbot so'rasangiz yo'q. Lekin tuhmatni davom ettirishavergan. O'sha tuhmat hozir ham u yoq bu yoqdan eshitilib turadi. Uncha ma'lumoti yo'q odamlar, ha, o'sha mustaqillik arafasida Qur'on sotgan, undoq qilgan, bundoq qilgan deydi. O, buning uchun alohida qurultoy chaqirilgan. Qur'onni vaqf qilgan odamlar, Qur'onni bergan odamlar kelgan. Ularning yozuvlari talab qilingan, olingan, ko'rsatilgan. Mana Qur'on 50 so'mdan vaqf kitobi sotilib, buni falon falon vaqfga ishlatilgan va bunga vaqf qilganlar ruxsat bergan. Nurulloh Muhammad Raufxon hafizahulloh tirik. So'ranglar. Gard qadar ayb qo'ndirish olmagan hazratga qurultoyda. Oqlanib chiqqanlar. Lekin tarqatishavergan tuhmatni. Hozir xuddi o'sha ssenariyning yangi lichinkalari, mana bu viruslar bular. Xuddi o'sha tuhmat. Tarqatishaveradi, tarqatishaveradi. Isbot talab qilsangiz, ogohlantiryapman, deyapti. Nimani ogohlantirasan san, nima? Sen militsiyamisan sen ogohlantirasan bizni? Sirojiddin. Kimsan sen? Tuhmat qilyapsan, tuhmatingga javob ber desangiz, ogohlantiryapman, deyapti. İlmi asosda gaplashadigan odamlarga ilmiy asosda gapiryapman. Sansiraganim yo'q hattoki. Gapirishga haqqim yo'qmi meni yoki? Meni ham haqqim bor. Butun boshli imomlarni haqorat qilib, butun boshli imomlarni xoin deyatgan odamlarga bu gapga haqqi borda, men qilingan ishni o'ta madaniy suratda, shar'iy asosga ko'ra to'g'ri emas, siyosiy maqsad ko'zlangan ish biz desam xato bo'ladimi? Chaynagan bo'lamanmi shu? Shu chaynashmi shu? Mana shu narsalarni bildirib qo'yay dedim. Inshaalloh bugun Alloh nasib qilsa kechki suhbatimizda sahobalar hayotidan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni gaplashayotgan edik. Inshaalloh o'sha suhbatni davom ettiramiz. Ochiq insonman. Telefon nomerlarimni xohlagan odamga beraman. Mana Sirojiddin degan sharlatan keldi. Shubha qilganimish. Men tuhmat qilmadim, shubha qilganim sabab ogohlantirdim. Shubha qilsa ogohlantiradimi? Shubha qilsa ogohlantiradimi? Sirojiddin. Fazliddin domlaga zulm qilinishiga aloqangiz bo'lsa, Alloh har qilsin dedim. Qani bu yerda tuhmat? Tuhmatni ayni o'zi shu. Shubha qilib, shubhaning orqasidan qarg'ayapsan sen. Sansiramadim deyapsan. Sans nimaga siz? Seni sansiraganim, seni sansiradim, Fazliddinni sansiraganim yo'q. Sen sizlashga arziydigan bo'lamasan, Sirojiddin. Haqiqatda shu aytgan gaplaringni sen haqingda yozdim, demak sen shunaqamisan dedim. Harommisan deganim yo'q, harom xo'rsan dedim. Boshqatdan o'qi. Sen shubha qilsang, ogohlantirasan. Shubha qilgan odam falonchidan shubha qilyapman, ogohlantirib qo'yay deydimi?
shar'iy nuqtai nazarda shu asos bormi sirojiddin? Shariat senga kerakmi o'zi? Shariatga amal qilasanmi yoki kallangdagi achib qolgan narsaga amal qilasanmi? Shariatda emish, shubha qilgan emish, ogohlantirarmish. Men ham seni shubha qilyapman, ogohlantirib qo'yayapman. Sen o'sha uch harfli odamsan, shubha qilyapman, ogohlantirib qo'yay desam to'g'ri bo'ladimi? Sirojiddin, menga telefon qilgin, sen bilan 100 minut ko'rishib gaplashaylik. Mana shu gaplaringni hammasini, shubhalaringga javob olasan mendan. Qonuniy davlatdamiz. Men u Qo'qondagi Erkinga o'xshagan odam emasman. Jinoyat qilmayman unaqa. Yuzma-yuz gaplashamiz. Telefon menga telefon qilgin. Odamlarni oldida ko'rsataman. Sen va seni atrofingda odamlar islom ummatining ichidagi zararkunanda virus lichinka ekanlaringni ko'rsataman. Nimaga odamni nomini qoralab tarqatyapsan, shubha tarqatyapsan? Sen o'zingni shubhangga o'zing javob qidir. Nima qilasan ommaning ichida tuhmat, bo'xton, qora otlik, yomon otlik qilishga urinib? Musulmonmisan? Islom haqida gapiryapman senga. Shubha qilsa ogohlantiradi degan dalil yo'q shariatda. Shubha qilsa dalil izlaydi. Dalil izlaydi. Shubhasini qondirish uchun. Inna zanna la yughni minal haqqi shay'a. Oyat kalima. Zon, shubha, gumon haqiqatni ifoda qilmaydi. Qanaqasiga haqiqatni ifoda qilmagan gumon bilan ogohlantirasan? Va gaplarimni tushunmasang oldin so'ragin. Seni sizlashga arziydigan odam emassan sen. Seni hodirga turishing, sen odam emassan sen. Musulmonlarning orasida o'zingcha falonchi haq, pistonchi botil, falonchidan shubha qilaman, ogohlantiraman, pistonchi ustozim deyapsan. Kimsan sen? Kim? Nima qilding islom uchun, musulmonlar uchun? Tuhmat, ig'vodan boshqa. Hech narsa qilmagansan. Bir paytlar aytganman senga. Qur'on madrasalari ochilmayapti. Ochilsa biz qatta o'qiymiz, madrasa yo'q. Ochilgan kuni seni ko'rganimiz yo'q. Qur'on kelib topshirganingni ko'rganimiz yo'q. Men seni uzringni qabul qilmayman, Sirojiddin. Mendan ha, xo'p, uzr so'rayman demagin sen. Sen ommani oldida qilgan tuhmatingga dalil keltir. Dalil keltir. Dalil keltirmasang, ommani oldiga chiqib, ommadan uzr so'ra. Qayerda men haqimda tuhmat qilingan bo'lsa, hammasiga borib o'sha joyda yozasan. Men tuhmat qilibman, dalilim yo'q deb. Oson deb o'ylayapsanmi? Shariat nima? Sen shariat nuqtai nazaridan odamlar jazo ko'rmaganligi uchun xohlagan ishini qilishyapti. Alloh bilsa bo'ldi deyapti menga. Ha, Alloh bilsa bo'ldi, lekin Qur'oni Karimda Alloh taolo faqat Alloh bilsa bo'ldi, xohlagan ishingni qilib yuraver demagan. I'malu فَسَيَرَ اللّٰهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ degan. Amal qilinglar, Alloh sizlarning amalinglarni ko'rib turadi. Uning rasuli ham va mu'minlar ham ko'rib turadi. Mu'minlarning oldida ham javobgarsan, Sirojiddin. Alloh ko'rsa bo'ldi emas. Qilgan jinoyating, qilgan tuhmatlaring, qilgan bo'xtonlaring, asossiz gaplaringga musulmonlar uchun ham javob berasan. Shariatni odamlar o'yinchoq deb o'ylaydi. Hasan tabibni bu ekstrasens qo'l aylantirishi deb o'ylayapti bular. Nima emas? Shariat asos ustiga qurilgan. Aytayotgan gaplarimga isbot keltira olmasam, keling. Men aytayki, meni aytingki, mana shu gapinga shar'iy nuqtai nazardan dalil bormi deng. Agar dalil keltira olmasam, chiqib uzr so'ray odamlardan. Men noto'g'ri gapiribman, shaxsiy fikrga ergashtiribman deyay. Lekin shariat nuqtai nazardan asos haqida gapiryapmanmi? Ergashing asosga. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Sahobai ikromlarning hayotlari to'g'risida gaplashib, bunga o'xshagan bugungi jamiyatimizdagi psixologik jarayonlarga ham buni misolini keltirib o'rganishimiz rejalashtirganmiz. Va umumiy xulosa shu: inson psixologiyasi, inson davolanishlik uchun kasal odam, masalan bir odamni xudo ko'rsatmasin, bu rak, bu aniq o'ladi deb tashxis qo'yilgan bo'lsa, o'tib ketgan misol uchun. Shunga Hasan tabib sen tuzalasan desa, bor budini olib chiqib beradi, shu tuzalishdan umid qiladi. Nimaga insondagi tushuncha, insondagi fikr, ishonishlikka moyillik undagi muammoga bog'liq. Xuddi shunsingari
haqni aytgan hamma odam haq bo'lavermaydi. Qur'oni Karimda Musa alayhissalotu vassalomga ergashgan qavm Musa alayhissalomning buyruqlarini qilmagan. Bitta sigir so'yinglar, o'likni uramiz, tiriladi deganda qanaqa sigir deyishgan, rangini so'rashgan. Yoshini so'rashgan, so'rashavergan, oxiri sigir qimmat sigirga aylanib ketgan. O'shandan keyin eng oxirgi musulmonlar uchun, ummat uchun o'ta qimmat va muammo bo'lib ketgan ishni orqasidan o'sha jamoa nima degan? Al-ana ji'ta bil haqq deyishgan. Endi haqni gapirding deyishgan. Haq parvarlik qilishgan. Yahyo xo'ja va Ali xo'jayi birodarim. Hamma haqni aytgan odam aybdor bo'lmaganidek, hamma haqni aytayotgan odam aybsizdan bo'lmaydi. Haqni aytayapman degan da'voning hammasi ham haq bo'lmaydi. Buni suhbatlarimizni eshitib, xavorijiy toifalarning kelib chiqishi to'g'risidagi tarixlarni o'qisangiz, o'zingiz yaxshi bunga xulosaga kelasiz. Alloh taolo barchalarimizni ilm egalari bo'lishimizni va ilmga ergashadigan insonlar bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Musulmonlarimiz, butun dunyodagi musulmonlarimizning boshiga tushgan musibatlarga Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Xossatan shu bugungi mavzu bo'lib turgan birodarlarimizning boshidagi musibatlarini o'zi yengil qilsin. Yurtlariga qaytib, millatlari, xalqlari, oilalari uchun foydali ishlar bilan shug'ullanib, foydalari tegishligini Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Agar kela olmasalar, boradigan joylarida Allohning muhofazasida, Allohning nusratida bo'lib yurishlarini Haq subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.